Assalomu alaykum hammaga. Yana sizlarni kanalimda ko'rib turganimdan xursandman. Sizlar ham meni ko'rganinglardan xursandsizlar, bilaman. Ba'zilar xursand emassizlar, buni ham bilaman. Nima deysizlar, jigarlar? Prank videolar ko'proq qo'yaymi, prank? Odamlarni reaksiyasini, donaterlarga qanaqa muomala qiladi, oddiy o'yinchilarga qanaqa muomala qiladi, shunaqa odamlarni olib chiqaymi? Asl yuzini ochaymi? Shu videoni kommentariyasiga yozib ketinglar. Agar pranklar chiqaring desanglar, men bir-biridan zo'r pranklar chiqaraman. Sizlar ko'rib maza qilsanglar bo'ldi. И odamlarni qanaqaligini bilsanglar bo'ldi. Yana bitta gap, jigarlar, menga вообще motivatsiya bo'ladi. Obuna bo'lib, layklarni bosib, kommentariyalarni bangillatib tursanglar, men bundan ham zo'r videolar chiqaraman sizlar uchun. Jigarlar, sizlar uchun от души men harakat qilyapman. Sizlar ham jicha поддержка qilib yuborasizlar meni. Ancha xursand bo'laman shunda.